6. sınıf dersliğini avvalgi ve hazırgi holatiga nisbatan olayotgan bo'lsak, avvalgi eski derslik bo'yicha asosan tarixga mo'ljallanib qolgan derslik edi. Ko'proq yozuvlarga urg'u berilgan, rasmlar o'ta hajmlari kichkina tarzda edi. Hozirgi tasviriy san'at dersligi esa zamonaviy chizish usullari, yangi rasm chizish usullari qo'shilganligi va ulardagi rasmlarni yorqin tarzda tasvirlanganligi o'qituvchilarga ham o'quvchilarga ham juda ham ma'qul tarzda bo'lyapti. Oldingi seminardan kelib o'tgan darsimizda o'quvchilarda ham shu narsani amaliyotda sinab ko'rdim va o'quvchilar buni yaxshi kayfiyatda va juda qiziqarli holatda qabul qilishdi. Ya'ni bunda flirt art, pop art, dodling, zintagli kabi mavzular, yangi mavzular kiritildi. Va eski mavzulardan tarixga aylangan mavzulardan qisqartirish holatida uning o'rniga mana shu yangi zamonaviy uslubdagi rasm chizish usullari kiritildi. Bu esa tasviriy san'at darsligini yanada rivojlanishi uchun turtki bo'ladi degan umiddaman. Chunki bolalar ham o'qituvchilar ham buni yaxshi qabul qilishdi. Va bular bolalar uchun qiziqarli mashg'ulotga aylanmoqda. Tasviriy san'at o'quvchilarning tafakkur va tasavvur qobiliyatini rivojlantiradi. Birinchi o'rinda tasavvur qilish va dunyo qarashini kengaytiradi. Olamni borligini borligicha tasavvur qilishga o'rgatadi. Mana shu tomondan u narsani bolalarning yutug'i deb hisoblaymiz. Chunki tasavvur, tafakkur qilish qobiliyatini boshqa fanlarda avvalda rivojlantirib olsak tasviriy san'atda va shuning asosida qolgan fanlarni ham shuni asosida qurishimiz mumkin. Bolalar birinchi o'rinda dam olishadi, o'zlari qiziqarli mashg'ulot bilan shug'ullanishadi. Chunki darslikda o'tayotgan vaqtimizda bolalar juda ham tasviriy san'at darslari o'zlari uchun juda qiziqarli mashg'ulot hisoblanadi. Bular tasviriy san'at darslarini juda ham yaxshi tarzda qabul qilishadi. Yangi texnologiyalar bo'yicha esa ular uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. Ya'ni bunda QR kodlarni qo'yilishi, QR kodlar orqali biz videoroliklarni qo'yib berdik. O'sha QR kod orqali qo'yilgan videoroliklarni juda ham yaxshi kayfiyat bilan qabul qildi bolalar va o'shani bajarib ko'rishga harakat qilishdi. Mana bu bizning yutug'imiz deb hisoblasak bo'ladi. Bunda o'quvchi uchun ham, o'qituvchi uchun ham birinchi murakkablik keltirilgan edi. Aytganimdek, bunda asosan ko'proq tarixiy ma'lumotlar berilgan edi darslikda, tasviriy san'at eski darsligida va rasmlar o'sha berilgan bosqichma-bosqich ishlangan rasmlar deyarli yo'q hisobda edi. Va QR kodlar yo'q, umuman mavjud emas edi. Va mana shu tasviriy san'atda berilgan rasmlarning hammasi o'ta xira, juda ham kichkina hajmda edi. Mana bu hozirgi yangi darslikda esa yorqin, chiroyli qilib ishlangan, eng muhimi mualliflar tomonidan o'zlari ijodlari bilan ishlab chiqqanligi. Ana shu narsalarni har birini bosqichma-bosqich ishlangan tasvirlardan tushirganligi. Mana bu bizning yutug'imiz deb hisoblayman.